Mehnat migratsiyasidan qaytganlarni ishga qabul qilgan ish beruvchilarga subsidiya to'lanadi. Mehnat migratsiyasidan qaytgan shaxslarni ishga qabul qilgan ish beruvchilarga har bir ishga olingan xodim uchun 12 oy davomida oyiga 500 ming so'mdan subsidiya to'lanadi. Byudjet tashkilotlari davlat korxonalari ustav kapitalda davlat ulushi 50% va undan ortiq bo'lgan yuridik shaxslar bundan mustasno. Bunda subsidiya 2024 yil 1 iyundan 2026 yil 1 yanvarga qadar ishga qabul qilingan shaxslarga nisbatan to'lanadi. Mehnat migratsiyasidan qaytib kelgan shaxs bilan tuzilgan va yagona milliy mehnat tizimida ro'yxatdan o'tkazilgan mehnat shartnomasi subsidiya to'lash uchun asos bo'lib hisoblanadi. Mehnat migratsiyasidan qaytib kelgan shaxs deb xorijda 3 va undan ortiq oy davomida mehnat faoliyati bilan shug'ullanib yashash manziliga qaytib kelganiga 1 yildan ko'p vaqt bo'lmagan shaxs tushuniladi. Ayni paytda mahallabay ishlash va tadbirkorlikni rivojlantirish agentligining onlayn mahalla elektron platformasida reintegratsiya moduli yaratilgan bo'lib, har bir mahallada mahalla yettiligi tomonidan mehnat migratsiyasidan qaytib kelgan shaxslarni xatlovdan o'tkazish va natijalarni reintegratsiya moduliga kiritish amaliyoti yo'lga qo'yilgan. Mehnat migratsiyasidan qaytib kelgan shaxslarga reintegratsiya yordami ko'rsatilishi va ularning rasmiy bandligi ta'minlash hokim yordamchilari faoliyatining asosiy samaradorlik ko'rsatkichlaridan biri etib belgilangan. Moskva hamda Moskva oblastidagi yurtdoshlarimiz diqqatiga, biz sizlarga ishonchli registratsiya xizmatimizni tavsiya etamiz. Registratsiya tayyorlab berish va uni praliniyasi bo'yicha deport va zapretni tekshirish bo'yicha bizga murojaat qilishingiz mumkin. Tayyor bo'lgan hujjatlarni metrogacha yetkazib berish xizmati bepul. Murojaat uchun ekrandagi raqamlarga bog'laning.